بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز ومحترم مؤمن مسلمان برادر أكوك أوبا سنجلر رمضان كريم نوبة كندا سيز عزيز لبلا بغن ريا و shuhratparastlik qalb kasalligi mavzusida suhbatlashib o'tamiz barchamizga ma'lumki alloh taolo insonni qalb sohibi o'laroq xalq qildi va inson botin va zohirdan iboratdir ichi va tashi hadis shariflarda rasululloh sollallohu alayhi vasallam alloh taolo sizning suratingizga va mol dunyoyingizga qaramaydi alloh taolo sizning qalbingizga va amalingizga qaraydi mana shu hadis sharifdan ham yaxshi bilib olyapmizki demak qalbning amali muhimdir o'zi umuman inson hayotida uning borlig'ida qalb muhim o'rin tutadi qalbning safoligi sof bo'lishi qalbning pok bo'lishi chunki bu zarurki unda iymon bordir qalb farishtalarning makonidir farishtalar va iymonga makon bo'lgan alloh subhanahu va taoloning nazargohi bo'lgan qalbni kir qilmaslik uni bulg'amaslik uni najosatlarga yomon fikr o'ylarga to'ldirmaslik mo'min musulmonning demak bandalik vazifasidir bugungi suhbatimiz sizlar bilan riyo va shuhratparastlik qalb kasalliklari borasida bo'lishi ham shuning uchundir shuhratparastlik bevosita shuhrat so'zi bu arab tilidan olingan bo'lib shahara fe'ldan e, turlangan so'zlardir ya'ni mashhur bo'lish biz mashhur bo'lish so'zini ishlatamiz shuhrat ishlatamiz arab tilida bular to'g'ridan to'g'ri keladi ya'ni bir insonning mashhur bo'lishi dovrug'i olamga yoyilishi va hokazo ma'nolarni ifoda qiladi riyo bor va xuddi shunday suma ham bor riyoning bir ko'rinishi sumadur bu haqda ibn hajar haytamiy rahimaulloh مرحمت قيل لك الرياء مأخوذة من الرؤية والسمعة مأخوذة من السمعاء رياء رؤية نالين عندور رؤية ديجانا كور ماق يكي ما برد سمعة إسا سمعة إشتشتن عالين عندور أبو حامد غزالي حجة الإسلام إمام غزالي اتدلر riyo bu ko'rish a'zosiga sum'a esa eshitish xossasiga bog'liqdir ya'ni bir odam masalan biron bir amalni qiladi xayrli bir yaxshi amalni qiladi yoki masalan ibodat qiladi u bir o'n rakat namoz o'qiydi o'zi haqida odamlar orasida falonchi ibodatni ko'p qiladigan odam ekan degan gapi tarqalishini istaydi ana shuni suma deyiladi ya'ni eshitilishga eshitishga bog'liq narsaga suma deyiladi yoki o'sha o'n rakat o'qigan namozini kimgadir ko'z ko'z qiladi ana uni riyo deyiladi ruyatii olingan riyoni xo'ja ko'rsinga deb tushuntirsak ham bo'ladi ibn hajar asqaloniy esa rahimaulloh riyo bu odamlar ko'rib egasini maqtashlari uchun ibodatni izhor qilishdir ya'ni bir inson bir ibodat qiladimi yoki ya bir yaxshi amal qilyapti masalan yaxshilik aslida u ham ibodat ana shu yaxshiligini odamlar ko'rib maqtasin deb izhor qilishligiga demak riyo deyiladi mujaddidul milla ashraf ali taanaviy rahimahulloh esa millatning mujaddidi bo'lgan tahanaviy hazratlari riyo bu yaxshilikni boshqalar ko'rishligi uchun qilishlikdir ya'ni riyo yaxshilikni boshqalar ko'rsin deb qilishdir unda xolis niyat va ixlos bo'lmaydi deb ta'rif bergan ekanlar bu tariflardan ma'lum bo'lyaptiki azizlar banda biron bir amal qiladimi u o'zi uchun bo'lishi mumkin ahli oila farzandi uchun ota onasi uchun mahalla vatani uchun dini masalan yo'lida qilayotgan ishlari bor o'zining ibodatlaridan tortib birovning hojatini chiqarishgacha bo'lgan ishlar masalan hayr ehson zakot sadaqa berishi kimningdir og'irini yengil qilishi mana shu ishlarning hammasini alloh rizosi uchun alloh uchun qilishligi unga ibodatga aylanishligidir shunga buyurilgan zero alloh subhanahu va taolo bandalardan ular qiladigan ular tomonidan bo'ladigan amallarni xolis o'zi uchun qilinishligini iroda qiladi shuni istaydi shuni xohlaydi ham shunday qilishi kerak ana o'sha amalning savobi o'ndan yetti yuz darajagacha va undan ortiq ham bo'lishi mumkin lekin u amallarga g'alatlar qo'shilsa daxillar bo'lsa masalan riyo yoki suma mashhur bo'laman deb odamlar og'zida ovoza bo'laman odamlar ko'z o'ngida boobro' bo'laman deb amalini ko'z ko'z qiladi yoki xo'ja ko'rsinga qiladi odamlar oldida namozini bemalol chiroyli qilib ruku sajdasini o'rniga qo'yib uzun qilib namoz o'qiydi yolg'iz qolganda esa yo o'qiydi yo o'qimaydi o'qisa ham chala chulpa qilib o'qiydi shoshilib o'qiydi avvalgi holati demak riyo bo'ladi yoki birov bir ish qiladida o'sha ishini gapirib yuradi odamlar ko'proq gapirsin odamlarning tilida doston bo'ladigan niyati bo'ladi bular esa suma bo'ladi riyo va suma esa birodarlar bu og'ir gunohdir va hatto kichkina shirkdir deb bayon qilganlar alloh subhana va taolo unday amaldan rozi bo'lmaydi chunki agar o'ylab qaraydigan bo'lsak u xolis olloh uchun bo'lmayapti unga boshqa narsalar aralashdi xolis olloh uchun bo'lmayapti unga sheriklar qo'shildi kimgadir ko'rsatmoqchi kimningdir og'zida doston bo'lmoqchi sheriklar qo'shildi shuning uchun u kichkina shirk bo'ladi bu haqida ulamolarimiz qoida qilib aytadilarki demak riyo kichkina shirk bo'lishi mumkin lekin egasi millatdan chiqib ketmaydi ya'ni shirk bor azizlar xuddi kufrga o'xshab odamni millatdan chiqaradigan islom millatdan chiqaradigan ya'ni kofir qiladigan shirk bo'ladi lekin bu kichkina shirk deyilyaptiki riyoni egasini millatdan chiqarmaydi egasini kofir qilmaydi ammo gunohkor qiladi va riyo orqali bo'ladigan gunohlarning turi bor buni ulamolarimiz shunday ta'riflagan va hatto riyoning harom yoki makruh kabi nomlarni olishiga oid turlarini ham bayon qilgan alloh subhanahu va taologa qilinadigan ibodatlardagi hamma o'shanaqa ibodatlardagi riyoni hammasi harom hukmida bo'ladi birodarlar va gunohi og'ir bo'ladi ya'ni namozmi u ro'zasimi zakotimi hajimi masalan hajni zero maxfiy qilib bo'lmaydi hajga borib kelgan odam birov bilmasa ham o'zi albatta bildiradi hojga borib kelgandan keyin agar unga hoji deb murojaat qilmasalar xafa ham bo'ladi odamlarga aytadiki men falon pul sarflab hajga borib keldim nimaga meni hoji aka demaysan deb xafa ham bo'ladi demak mana shu ibodatlarda aralashgan riyo birodarlar bu harom amallar hisoblanadi undan boshqa masalan mol dunyoga taalluqli bo'lgan birovga yordam beriladigan ishlardagi riyo albatta harom e, nisbatni olmasada lekin egasini gunohkor qiladi amalning savobini habata qiladi amalni savobsiz qo'yib qo'yadi inson behudaga shu ishni qilgan bo'lib qoladi mayli savobidan quruq qolish u yoqda tursin riyo egasini gunohkor ham qiladi yani ana shuning uchun biz mo'min musulmonlar riyo va sumadan qochishimiz va har bir qilajak ishimizni alloh taoloning xolis yuzi uchun qilishimiz ya'ni alloh rizosi uchun qilishimiz ana shunda xolis bo'lishimiz lozimdir ya'ni xolis degani toza sof pokiza boshqa narsa aralashmagan albatta bu qasdga oid insonning demak e'tiqodiga ongiga qalbiga niyatiga bog'liq amal bo'lgani uchun bu oson bo'lmaydi keling avval buning muolajasidan avval riyo haqida qur'oni karim oyatlaridan ba'zi misollarni va payg'ambar alayhissalomning hadislaridan ba'zi misollarini va salafi solihlarimizning bu boradagi gaplaridan ge ba'zi bir misollarni keltiraylikda e so'zimizning so'ngida riyoning muolajasiga ham inshaalloh to'xtalib o'tamiz azu billahi min shaytonir rojim bismillahi rohmanir rohim rohiym h niso surasining bir yuz qirq ikkinchi oyatida alloh taolo marhamat qilyaptiki agar ular namozga tursalar dangasalik bilan turadilar bu oyatda alloh taolo munofiqlarni mazamat qilib zikr qilyapti agar ular namozga tursalar dangasalik bilan turadilar va namozlarini odamlarga ko'z ko'z qiladilar riyo qiladilar odamlar oldida bo'lsa qoyilmaqom qilib namoz o'qiydi yolg'iz bo'lganlarda esa o'qimaydilar o'qisalar ham dangasalik bilan o'qishadi alloh taoloni esa nihoyatda kam zikr qiladilar deb alloh taolo munofiqlarni zikr qilyapti lekin biz bu oyatdan oladiganimiz demak riyo aslida ko'proq munofiqlarning illatidir munofiqlarning yomon xulqi hisoblanadi shuning uchun mo'min musulmon odam aslo va aslo riyokor bo'lmasligi kerak maun surasining oxirgi oyatlarida deb marhamat qilyapti alloh taolo namozlarni unutib qo'yadigan namozxonlarga voy bo'lsin voyl bo'lsin ular namozlarni unutishlik bilan birgalikda namozlarni riyo ham qiladilar va mounni man qiladilar ya'ni qo'ni qo'shni u narsa so'raganda hatto shuni ham bermaydi qo'shnichilik rioyasiga rioya qilmaydi namozini unutib qo'yadi unutmagan taqdirda ham riyo qiladi deb alloh taolo zikr qildi yoki baqara surasida bismillahi rohmanir rohim ya ayyuhal lazinan ey mo'minlar ey iymon keltirgan mo'min musulmon bandalar sadaqalaringizni minnat qilish va minnat qilish evaziga ozor berish bilan botil qilmanglar savobini yo'qqa chiqarmanglar va yana xuddi shunday xuddi olloh va oxirat kuniga iymon keltirmagan odamdek iymon keltirmagan odamdek molini riyo qilib nafaqa qiladiganlarga o'xshab demak amallaringizni botil qilmanglar deyapti ya'ni bu yerda alloh subhana va taolo sadaqa qilguvchi sahiy bandalarga sadaqa qilib bo'lganlaridan so'ng qilgan sadaqa amallarini minnat qilish bilan va shu orqali ozor berish bilan yo'qqa chiqarmaslikka chaqiryapti va unga o'xshatma qilib xuddi olloh va oxirat kuniga iymon keltirmasdan mollarini riyo qilib nafaqa qiladigan odamlardek amallaring havati bo'lmasin deb qo'yyapti demak biz bu oyatdan bilyapmizki minnat va ozor berish minnat qilgandan keyin albatta uning o'sha sadaqani olgan odamni ko'ngliga aziyat beriladi ozor beriladi bu minnat o'ta achchiqdir minnatning achchig'i alamlik bo'ladi deydi ulamolarimiz demak minnat va ozor berish mumkin emas va xuddi shunday nafaqa qilayotganda <laughs> ehson qilayotganda odamlarga riyo qilish ham o'sha nafaqa qilish ehson qilishni savobini yo'qqa chiqaradi ekan boshqa oyat karimalarda ham riyo haqida ko'p xabarlar keladi birodarlar va va hadis shariflardan ba'zi misollarni keltiramiz أبو سعيد ابن أبو فزالة رضي الله عنه پیغمبر عليه السلام دن رواية خليات حديث شرفنا خوب بو حديثنا إمام ترمزي وابن ابن رواية خليجان أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا جمع الله الناس يوم القيامة ليوم لا ريب فيه نادى منادٍ من كان أشرك في عمل عمله لله أحدا فليطلب ثوابه من عند غير الله فإن الله أغنى الشركاء عن الشرك رسول الله صلى الله عليه وسلم مرحمت خليات الله بولشيك شبحة بولمغان قيامت كندا الله تعالى إنسان لرن لجاندا بر نداقل قوش kim olloh uchun bir amalni qilib unda shirk keltirgan bo'lsa o'sha odam amalning savobini alloh taolodan boshqaning huzuridan talab qilsin alloh taolo shirk keltirishdan shirk keltirishdagi sheriklardan eng behojat bo'lgan zotdir deyilyapti hadis sharifda ushbu hadis sharif riyo bilan qilingan amalning savobi alloh taoloni huzurida yo'qligini bayon qilyapti ya'ni alloh taolodan boshqaning huzuridan talab qilinglar degani bu istiora ma'nosida alloh taolodan boshqa yo'q demak uning savobi yo'q degan ma'no kelib chiqadi suhaybir rumiydan rivoyat qilinyapti anna rasulullohi sollallohu alayhi vasallam qol salatur rajuli abu yala bir kishining odamlar ko'rmagan vaqtda o'qigan nafl namozi odamlarning ko'z o'ngida o'qigan namozidan yigirma besh karra ustundir deyilmoqda ba'zi hakimlardan manil muxlis muxlis odam deb kimni tushunamiz faqol al muxlis الذي يكتم حسناته كما يكتم سيئاته مخلص دب يمان لكتلارنا قند بركتسا يحشر لكتلارنا هم هد دشن دي مخفي قلقنا عدم قائد لدى دادلار أبو هريرة رضي الله عنه دن إمام ابن باجة كيلت رادلار قال النبي صلى الله عليه وسلم رب صائمين a qancha ro'zadorlar borki ularni ro'zasidan faqatgina chanqab va och qolgani bo'ladi va rubba qoimin qancha kechasi qoim bo'lib namoz o'qiganlar bor ularni qiyomidan faqatgina saharlarda bedor bo'lgani uyg'oq bo'lganigina qoladi ya'ni savob bo'lmaydi agar amalda ro'za va namozda riyo yoki suma aralashgan bo'lsa degan ma'no bu yerda kelib chiqmoqda mana azizlar yuqoridagi oyat karimalar va hadis shariflardan ma'lum bo'ldiki riyo va sumaga ko'p vaqt berilgan tushuntirish uchun albatta bu gunohlarning zararining ko'lami kengligidan gunohlar ko'pligidan salafi solihlarimizdan esa bu borada ajoyib asarlar keladi fuzoy ibn ayoz aytgan ekanlarki tarku tarkul amaliajlia riyaun bir amalni odamlar uchun tark qilish riyodir val amalu li ajli shirkun odamlar uchun esa bir amalni qilish shirkdir val ixlosu ikhlos esa senga shu ikkalasidan panoh beradi yuqoridagi o'sha şey, riyo va demak shirkdan senga panoh beradi ya'ni har bir amalingni ixlos bilan bajar degan mazmunda aytilmoqda bu gaplar abdulloh ibn abbos roziyallohu anhuning gaplarini keltirmoqda bu yerda lii shayin afatun dedilar abdulloh ibn abbos har bir narsaning ofati bor va afatul ilmi nisyanun ilmning ofati unutmoqlikdir va afatul aybadati alalu ibodatning ofati dangasalikdir va afatul tijaroti al kazibu tijoratning ofati yolg'on gapirishdir va afatul sahoi al tabziru saxovatning ofati esa isrof qilishdir va afatul jamali al xuyalau jamolning ofati chiroyning ofati inson o'ziga ujublanishi o'ziga mahliyo bo'lishidir va afatu din al riyau dinning ofati esa riyodir va afatul islami al hava islomning ofati esa havolanish o'zini katta olishdir abdullah ibn abbosning bu go'zal tariflarini orasida demak dinning ofati riyo ekanligi zikr qilindi holbuki dindan ulug' narsa yo'q mo'min musulmon odam uchun eng ulug' narsa dindur lekin o'sha dinning ofati riyo qilish ekan ibnil qayim rahimaulloh riyoni qanday qilib muolaja qilish qanday qilsa riyo va sumadan qutulish borasida go'zal bir pandu nasihatlar beradilar iyak <laughs> <laughs> riyoning davosi fotiha surasidagi iyaka nabududa na bo'ladi sengagina ibodat qilamiz ey robbimiz deganda va kibrning davosi esa iyaka nastaindadur sengagina suyanamiz sendangina yordam so'raymiz ma'nosida bo'ladi ibn ibnqayim davom etib aytdilarki ko'pincha ustozim shayxul islom ibn taymiya alloh e, ki u kishining darajalarini baland qilsin eshitardimki aytar edilar iyaka na'but tadfauriya iyaka na'but deyish riyoni daf qiladi ya'ni sengagina ibodat qilamiz deb banda o'zining ojizligini his qilishi ojizligini tan olishi alloh taologa alloh taoloning huzurida hech kim kimemasligini tan olishi demak riyoni daf qiladi va iyakanastain sengagina suyanamiz ey robbimiz sendangina yordam so'raymiz biz o'zimiz hech kimmasmiz degan ma'noda bandaning manzilasi demak kibrni daf qiladi dedilar va xuddi shunday riyoga qarshi muolaja borasida fuzay ibn ayoz aytadilarki خير العمل اخفاه ان يخشى عمل ان مخفي قلمقلك امنعه من الشيطان انا شُنْدَ شيطان دان ان ساقلا جان من الرياء ورياضا دان ولد ان يخشى عمل مخفي عمل در مخفي عمل ان شيطان ولد البته بعض shariatimiz uni oshkora qilishga ruxsat beradi balkim buyuradi ham shuning uchun dinimiz sadaqa qilish borasida uning maxfiysini ham uning e'lonini ham ochiqchasini ham xabarini berib qo'ydi albatta maxfiy qilingan amal u duoda bo'lsin u sadaqada bo'lsin u aksar amallarda bo'lsin oshkora qilingan amaldan afzal hisoblanadi masalan payg'ambar alayhissalom aytganlarki xayru duo maxfiyuhu duoning yaxshisi maxfiy qilinganidir yoki sadaqaning eng yaxshisi savobi ko'prog'i maxfiy qilinganidir lekin ba'zi bir amallar bor hajga o'xshab masalan yoki zakot sadaqaning farz bo'lgan farz turlariga mansub bo'lgan holatlarini oshkora qilishlikni shariatimiz ruxsat beribgina qolmasdan hatto shunga buyuradi ham nima uchun boshqalarni dalolat qilish uchun masalan haj amali bir yilda bir marta bo'ladigan amal bo'lgani uchun ham shartli sharoitli amal bo'lgani uchun yo'liga qodir bo'lgan odamlargagina farz bo'lgan amalligi uchun uni oshkora qilish hajga borib kelganligini yashirmaslik hatto hojga borib kelgan odamga hoji nomini qo'shib aytish ruxsatligi haj amalini targ'iboti uchun sadaqalarni masalan zakotlarni oshkora berishlikka kelsak demak xalqqa qilinadigan moliyaviy ko'mak ishlarini targ'iboti uchun bunga shariatimiz ruxsat bergan lekin shunda ham sadaqa qilguvchi odamning niyati muhim hisoblanadi uning niyatiga qaraladi albatta har bir amal niyatga bog'liqdir lekin o'sha niyat riyo va sumadan odamlarning orasidagi odamlar orasidagi shuhratdan qochish bo'lsa yolg'iz alloh taoloni rizosi uchun bo'lgan bo'lsa u amalimiz xolis bo'lsa alloh taolo albatta qabul qiladi va uning behisob ajrlarini bizga ko'paytirib beradi aksincha riyo va suma aralashsa egasining niyati buzilsa shuhratparastlikni istasa odamlar orasida obro'mand bo'lishlikni xohlasa alloh taolo uning amalining savobini habata qiladi ya'ni bekor qiladi o'chiradi va egasini gunohkor qiladi vaaubillahmini alloh hammamizni shundan asragan bo'lsin demak biz azizlar ramazon oyida turibmiz amallarning savobi ko'proq qilib beriladigan oyda va ko'proq savob amal qilishga targ'ib qilingan oyda turibmiz mana shu oyda qo'limizdan kelgancha har bir vaqtni g'animat bilib ramazonning har daqiqasini g'animat bo'lib ko'proq savobli ishlarni qilishga shoshilaylik u moliyaviy xayriya ishlari bo'ladimi o'zimizning namozimiz ro'zamiz bo'ladimi boshqa odob axloq doirasidagi ishlarimiz bo'ladimi birodarlar xolis alloh taoloning rizosi uchun niyat qilaylikda riyo va suma aralashtirmasdan amalimizni savobi ko'p bo'ladigan darajada bo'lishi uchun kuch g'ayratimizni sarflaylik alloh subhana va taolodan yordam so'ragan holda demak ibodatlarga xayrli ishlarga kirishaylik ramazoni karim zero bizga ana shunday sinovlik bir davrlarga to'g'ri keldi ertangi kun bu sinovli kunlardan yorug' yuz bilan chiqqanimizda ramazon oyi o'tib ketgandan keyin bizga bu kunlarda qilgan xayrlik ishlarimiz sadaqa zakot berishlarimiz yordam berishlarimiz albatta shirin xotiralarga aylanadi alloh taolo hammamizni bu kabi xolis xayrli amallarni qilishga nasibador qilsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh